assalomu alaykum bu aziz bu navbatdagi darsimiz bugungi darsimizni mavzusi parallelogram va uning xossalari oldingi darsimizda biza ko'p burchaklarni ko'rgandik ko'p burchaklardan bittasi bu burchak to'g'rimi agar bizada mana masalan bitta burchak berilgan bo'lsa hamda uni qarama qarshi tomonlari o'zaro parallel bo'ladigan bo'lsa unda ushbu shaklimiz bizada de parallelogram deb ataladi mana birinchi rasmga qaraymiz demak ko'rib turganimizdek agar bizada mana man bu qarama qarshi tomonlar qaysi a b va s d to'g'rimi a b s d ga parallel bo'ladigan bo'lsa hamda a d b s ga parallel bo'ladigan bo'lsa unda bizada parallelogram berilgan bo'ladi demak buni biz qanaqa yasasak bo'ladi masalan bizada ikkita parallel to'g'ri chiziqlar berilgan bo'lsa mana quyidagi parallel to'g'ri chiziqlar berilgan ekan to'g'rimi mana mana shu parallel to'g'ri chiziqlarni yana ikkita parallel to'g'ri chiziqlar o'zaro kesadigan bo'lsa unda bizada hosil bo'lgan shaklimiz paralelogram deb ataladi mana hozir animatsiyasi ko'rsak e bo'ladi buni mana bizada bitta to'g'ri chiziq berilgan to'g'rimi -ma. agar mana ana shunga agar yana bitta parallel to'g'ri chiziq o'tkazaigan bo'lsak hamda mana shu ikkita to'g'ri chiziqni yana ikkita parallel o'zaro parallel to'g'ri chiziqlar bilan kesadigan bo'lsak hosil bo'lgan shakl ko'pburchagimiz parallelogram deb ataladi u turli xil ko'rinishlarga ega bo'lishi mumkin quyidagicha bo'lishi mumkin yoki quyidagicha bo'lishi mumkin eng muhim sharti mana mana shu ikkita qarama qarshi tomonlar o'zaro parallel bo'lishi kerak mana keyingi shaklimizga qaraydigan bo'lsak keyingi shaklimiz ham mana parallelogram nimaga chunki mana mana bu AB b sdga parallel hamda BC s digen, bose, bomaysa, çi, undo, mani, mani a d ga parallel keyingi shaklimiz ham parallelogram ularni ko'rib turganimizdek qarama qarshi tomonlari parallel agar hech bo'lmasi bitta qarama qarshi tomonlari parallel bo'lmasa-chi, unda u parallelogram hisoblanmaydi mana agar mana bu AD kesma yotgan to'g'ri chiziq BC ga parallel bo'ladigan bo'lsa hozir bularni agar biz deylik mana a va b to'g'ri chiziqlari deb aytamiz, to'g'rimi agar a b ga parallel bo'ladigan bo'lsa hamda mana bu AB va CD yotgan kesmalarimiz parallel bo'lmasa ya'ni agar mundoq to'g'ri chiziq o'tkazadigan bolsa bo'lsakda ular parallel bo'lmaydigan bo'lsa ya'ni mana ma shu to'g'ri chiziqlarimiz qayerdadir kesishadigan bo'lsa unda bizda parallelogram hosil bo'lmaydi shuning uchun bizda mana bu oxirgi shaklimiz parallelogram deb atalmaydi u oddiy to'rtburchak deb ataladi agar parallelogrami uchidan uning qarshisiga tomonga biz perpendikulyar kesma tushiradigan bo'lsak unda u balandlik deb ataladi masalan deylik mana mana bu b uchini oladigan bo'lsak b uchidan hozir qarama qarshi tomoniga perpendikulyar o'tkazadigan bo'lsak u taxminan quyida ko'rinishga ega bo'ladi agar buni mana mana bu uchrashadigan nuqtani ye bilan ataydigan bo'lsak bizani b y kesmamiz ushbu paral balandligi deb ataladi tushunarliga mana agar ikkinchi balandlikni o'tkazadigan bo'lsak unda mana bu qarama qarshi tomoniga ikkinchi qarama qarshi tomoniga yana perpendikulyar to'g'ri chiziq o'tkazamiz Mana taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi agar buni f harf bilan ataydigan bo'lsak ko'rinib turibdiki bizda mana ikkinchi balanli hosil bo'ldi mana mana shu ikkita balanligimizning uzunligi turli xil bo'lishi mumkin ular bir xil bo'lishi shart emas tushunarligi demak paralogram ikkita balanlilari bo'ladi ular ikkalasi turli xil bo'lishi mumkin masalan b y nikismani uzunligi 2 sm bo'ladigan bo'lsa b fnki 2 bo'lishi shart emas 3 bo'lishi mumkin 4 bo'lishi mumkin va hokazo tushunarliga mana endi hozir kelinglar s uchidan agar balanlik o'tkazadigan bo'lsak qarama qarshi tomonlar qaysi a d va a b to'g'rimi lekin agar a d ga biza perpendikular to'g'ri chiziq o'tqazoqchi bo'lsak olmaymiz to'g'rimi u masalan o'tkir burchak ostida kesishadi agar s uchidan hozir biza balandlik o'tqazmoqchi bo'lsak unda qarama qarshi tarafida yotgan to'g'ri chiziqqa biza perpendikular tushirishimiz kerak tushunarlimi mana bizada a d tomonimiz bor a d tomonimiz yotgan to'g'ri chiziqni agar uzaytiradigan bo'lsak va mana mana shu to'g'ri chizig'imizga agar biza hozir perpendikular tushiradigan bo'lsak bizada mana bitta balandlik hosil bo'ladi agar buni masalan g harfi bilan ataydigan bo'lsak ko'rinib turibdiki mana bizda balandlik hosil bo'ldi va bir narsani aytib o'tishimiz kerak mana mana shu yerda b ye uzunligi s j balandlikni uzunligiga teng bo'ladi bu degani mana mana shu b s tomondan biz istagan nuqtadan balanlik tushirishimiz mumkin ularni balandliklarini uzunligi har doim bir xil bo'ladi mana masalan agar mana bu nuqtadan ham agar balanlik tushiradigan bo'lsak qarama qarshi tomoniga uni uzunligi bir xil bo'ladi mana bu b kesma bilan s j kesmani uzunliklariga teng bo'ladi tushunarligi agar mana mans uchdan hozir endi a b tomon yotgan to'g'ri chiziqqa balanlik tushiradigan bo'lsak u taxminan taxminan mana quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi tushunarliga mana bu to'g'ri chizig'imizni agar davom ettiradigan bo'lsak bizada mana yana bitta balandlik hosil bo'ldi tushunarliga mana buni hozir animatsiyasini ko'rsak bo'ladi mana bizada parallelogram berilgan to'g'rimi agar mana mana bu uchidan hozir qarama qarshi tomoniga balandlik o'tkazadigan bo'lsak u quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi to'g'rimi mana bizda balandlik o'tdi ya'ni u qarama qarshi tomoniga perpendikulyar bo'lib tushdi endi biz aytib o'tganimizdek hozir xohlagan nuqtasidan biz balandlik o'tkazsak bo'ladi mana agar mana bu nuqtadan o'tkazaigan bo'lsak ham unda uni uzunligi bir xil bo'ladi farqi yo'q mana mana shu tepadagi tomondan biz xohlagan nuqtasidan qarama qarshi tomoniga balandlik o'tkazsak bo'ladi bundan tashqari parallelogramni yana diagonallar bo'ladi agar ikkita qarama qarshi uchlarni tutashtiradigan kesim o'tkazadigan bo'lsak unda bizda diagonallar hosil bo'ladi mana masalan hozir mana bu o'rtadagi parallelogramga qaraydigan bo'lsak unda uni diagonali quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi mana mana bu s bilan a ni tutashtiradigan bo'lsak hamda b bilan d ni adigan bo'lsak mana bizda ikkita diagonal hosil bo'ldi xuddi shunaqa mana bu uchinchi parallelogramni qaraydigan bo'lsak bizda ikkita diagonal hosil bo'ldi boyagi balandlikdek demak diagonallarning uzunligi bir xil bo'lishi shart emas ular har xil bo'lishi mumkin m masalan AC diagonal uzunligi 3 santimetr bo'ladigan bo'lsa b dniki besh bo'lishi mumkin 3 ham bo'lishi mumkin bir xil bo'lishi ham mumkin lekin turli xil uzunliklarga ega bo'lishi ham mumkin ana endi hozir paralelgrammi xossalarini ko'rib chiqamiz birinchi teoremamiz quyidagicha parallelogramning diagonali uni ikkita teng uchburchakka ajratadi mana bizda ABC parallelogram berilgan bo'lsa agar masalan BD d diagonalni oladigan bo'lsak u ikkita uchburchak ajratadi to'g'rimi birinchi uchburchagimiz demak ABD b d to'g'rimi ABD b d uchburchagi ikkinchi uchburchagimiz bo'lsa BCD s d demak birinchi teoremamizga ko'ra mana mana shu ikkita uchburchaklar o'zaro teng isbotlash nima qilamiz isbotlash uchun hozir kelinglar mana mana bu ikkita qarama qarshi tomonda yotgan to'g'ri chiziqni chizamiz Mana bu BC s tomonimizda yotgan to'g'ri chiziq hamda AD tomonimizda yotgan ikkinchi to'g'ri chiziqqa o'tkazamiz ko'rib turganimizdek biz aytdik mana mana shu ikkita to'g'ri chiziqlarimiz o'zaro parallel dedik to'g'rimi ya'ni a b ga parallel hozir biz mana shu ikkita parallel to'g'ri 3-chi to'g'ri chiziq bilan kesdik to'g'rimi 3-chi to'g'ri chiziq bilan kesganimizdan keyin bizda ichki almashinuvchi burchaklar hosil bo'ladi to'g'rimi Mana bu agar burchakni qaraydigan bo'lsak ushbu burchagimiz bilan mana mana burchagimiz ichki almashinuvchi burchaklar deyiladi to'g'rimi bui yettinchi sinf geometriyasida ko'rgandik mana mana shu ikkita ichki almashinuvchi burchaklar bir biriga teng xuddi shunaqa kelinglik endi mana bu a b va s d tomonlar yotgan to'g'ri chiziqqa mana 3-chi to'g'ri chiziq bilan kesadigan bo'lsak mana shu ikkita to'g'ri chizig'imizni uchinchi to'g'ri chizi bilan kesdik xuddi boyagidek bizada yana ichka almashinuvchi burchaklar hosil bo'ldi to'g'rimi ya'ni b uchidagi ikkinchi yarim burchagimiz quyidagiga teng hamda buni agar beta deb ataydigan bo'lsak hamda unga ichka almashinuvchi bo'lgan burchak quyidagi burchak hisoblanadi to'g'rimi demak bu ham bettaga teng bo'ladi demak ko'rinib turibdiki hozir bizda ikkita uchburchaklar hosil bo'ldi mana abd d uchburchagi uchun bd tomoni b uchburchagining BT tomoniga teng to'g'rimi chunki ular umumiy mana mana bu tomon BD tomon ikkala uchburchak uchun umumiy demak ularni uzunligi teng bundan tashqari bitta tomonga yopishgan ikkita burchak ya'ni alfa beta burchaklari ikkinchi uchburchagimizni bir tomon va unga yopishgan ikkita burchaklari uchun teng demak uchburchaklar tengligini ikkinchi alomatidan biz bilamiz a ikkinchi alomati bizda burchak tomon burchak alomati deb ataladi to'g'rimi demak burchak tomon burchak alomatiga ko'ra mana mana shu ikkita uchburchaklarimiz o'zaro teng ekan demak tabiiyki ikkita uchburchaklar teng bo'lgani uchun ularni mos tomonlari ham o'zaro teng bo'ladi ya'ni mana shu alfa burchakka yopishgan tomoni ikkinchi uchburchagimizni alfa burchakka yopishgan tomoniga teng bo'ladi ya'ni b s tomonimiz a d tomonimizgaa teng bo'ladi bundan tashqari s d tomonimiz ikkinchi uchburchagimizni a b tomoniga teng bo'ladi ko'rinib turibdiki mana bizga berilgan parallelogram uchun ikkita qarama qarshi tomonlari o'zaro teng ekan mana bu birinchi natijada yozilgan bizar quyidagicha yozsak bo'ladi a d teng b s deb yozsak bo'ladi hamda a b teng s d deb yozsak bo'ladi tushunarli mana ikkinchi natijamiz bor bu parallelogramning qarama qarshi burchaklari ham teng agar mana mana bu b va d burchaklarini qaraydigan bo'lsak mana ko'rinib turibdiki bizani b burchagimizni kattaligi alfa va bettadan iborat to'g'rimi nima deb yozsak bo'ladi burchak b ni kattaligi alfa plus bettaga teng ana endi ikkinchi mana qarama qarshi burchagga qaraymiz d burchagiga qaraydigan bo'lsak d burchagimizni kattaligi ham d burchagimizni kattaligi ham alfa plyus bettaga teng to'g'rimi alfa plyus ba teng demak qana xulosa hosil bo'ladi biz aytsak bo'ladi dmak mana shu ikkita qarama qarshi uchlar b va d burchaklarini kattaligi o'zaro teng ekan agar masalan hozir ikkinchi juft qarama qarshi burchaklarni qaraydigan bo'lsak mana mana bu ikkinchi diagonal o'tqazadigan bo'lsak u ham xuddi shunaqa bo'ladi mana mana bu burchagimiz ushbu burchagimiz quyidagi burchakka teng bo'ladi hamda mana bu ikkinchi yarim burchagimiz mana bu qarama qarshi burchakdagi ikkinchi yarim burchakka teng bo'ladi demak ularni yig'indisi ularni yig'indisi bir biriga teng bo'ladi demak xulosa qilib nima deb yozsak bo'ladi a burchak s burchakka teng deb yozsak bo'ladi tushunarliga demak parallelogramni qarama qarshi tomonlari o'zaro parallel hamda ularni uzunliklari o'zaro teng bundan tashqari parallelogrammni qarama qarshi burchaklari ham o'zaro teng bo'ladi